Jo'r kengash deputati Nurlan To'rabekovni javobgarlikka tortishga rozilik bergani yo'q. Parlamentariylar To'rabekovning diplomi qalbaki ekanini bo'yniga olib, biroq buning uchun javobgarlikka tortilmaslik qaroriga kelishdi. Eslatib o'tsak, Arnamiz fraksiyasining a'zosi Nurlan To'rabekovga jinoyat ishi o'tgan yili Bosh prokuratura tomonidan qo'zg'algan. U davlat xizmatining 3-sinfidagi davlat maslahatchisi nomini olish uchun qalbaki diplomdan foydalangan deb ayblangan. Deputat komissiyasining tekshiruvida To'rabekov haqiqatan ham qalbaki diplomdan foydalangani aniqlangan. Shunga qaramasdan To'rabekovni javobgarlikka tortishga Jo'g'or kengash ma'qul bo'lmadi. Zo'ravonlikdan jabrlangan bolalar uchun 40 ta markaz ochiladi. Bu haqda vitse-premyer-ministr Damira Niyazaliyeva bildirdi. U yerda tibbiy, ruhiy va boshqa kerakli yordamlar ko'rsatiladi. Niyazaliyeva hukumat bolalarga ayniqsa zo'ravonlikni to'xtatish va oldini olishga e'tibor qaratilganini qo'shimcha qildi. Ichki ishlar ministrining o'rinbosari Qursan Asanov 1,5 oyda yosh qizlarni zo'rlagan 3 fakt sodir bo'lganini xabar qildi. Jo'r kengash benzinga va alkogol ichimliklariga bo'lgan aksiz solig'ini ko'tarishga yo'naltirilgan qonun loyihasini ma'qulladi. Hujjatning qabul qilinishi byudjetning daromad qismini to'ldirib, chiqimlarni to'liq va o'z vaqtida moliyalashtirishga imkoniyat beradi. Undan tushgan mablag' o'qituvchilarning maoshini ko'tarishga sarflanadi. Qonunga qarshi chiqqan deputat Daniyar Terbishaliyev yoqilg'i moyiga aksiz solig'ini ko'tarishdan benzinning narxi 2 so'mga qimmatlashini ta'kidladi. Iyun voqeasidan jabrlangan Bubnisa Qazaqbayeva 5 yildan buyon davlatdan yordam olgan emas. Voqea vaqtida xonadoni yonib yashashga imkoniyati bo'lmay qoldi. Uy kuyib ketganligi haqida hujjatlarni tayyorlab tegishli idoralarga bir necha marotaba murojaat qilgan, lekin unga hech qanday yordam ko'rsatilmagan. Shu sabab qo'shnilarining yordami bilan bir xonasini ta'mirlab kun kechirmoqda. Bubnisa Qazaqbayeva hukumat vakillarining ko'p qavatli uydan xonadon beramiz degan va'dalaridan umid uzgani yo'q. Jabrlanganlar uchun qurilgan uylardan unga nega berilmagani haqida muxbirimiz xabar qiladi. Anan aylam yo'q, unaqa ushlab qolgan kishini bola chaqa qo'rqmoqchilari. Ko'z yoshlarini ushlolmagan ayol yordam so'rab murojaat qilmagan joyi qolmagan. Uyi yonib ketgandan buyon shunday ahvoldagi uyda 3 nabirasi bilan kun kechiradi. Tomidan suv tomib, zax tortib 5 yildan buyon yashayotgan ayol hayoti xavfda ekanini aytadi. Tushib qoladi. Sivir narxi shunday buyurdi. Uni suvsi tushib, mana tushib, men kimdan ayni tushib. Da kunlarning birinde bu tushib qoladi deb qo'rqaman, bilmayman, tushib tela qarish mumkin. Sivir orqasi go'ngda emas. Arkası ondan da öyle, demek ki cergeli ulanıp kalan değil mi? Özünüz öyle görüyorsunuz, buna çıksan da cer de, cer. Buna özün, buna dual, demek ki cerge bundan da çıptalgan. Vaqtincha yashashga mo'ljallangan bu uyning har tomonidan shamol kiradi. Shuning uchun isitish ham mushkul. Mahalliy rahbariyat tomonidan kam ta'minlangan oilalarga berilgan gaz balon ham ko'mir ham berilmagan. Hozirda keraksiz oyoq kiyimlar va chiqindilarni terib kelib uy isitadi. Şu peçe sivet kim var? O türlü onu akvalım yok. Şimdi uyudu sütür için demeye cağı oturamadım. Yani. Bak başka tek buluyoruz. Şükür cağı biz yok. O bir etkili sütür için ilancı var. Demeye katın kere de akbirden 3'ten 4'ten akbirden elden uyal. O şu katın kere de akbirden azıcık 5-6'ın akbirden cağı. 66 yoshdagi qahramonimizning olgan nafaqasi atigi 1000 so'm. Boshqa kirashasi yo'q. Shuning uchun Qazaqbayeva tegishli idoralarga 5 yildan buyon murojaat qilgan. Ko'p qavatli uylardan xona beramiz degan va'dalar bo'lgani bilan, ammo natija bo'lmay keladi. Meriyaga qayrildim. Meriyaga borsam, milisaga qarang dedi. Milisaga bordim. Milisalar kelib ko'rib, mendan ishqoqqa berdi. Undan keyin kelib qancha nima yo'qolganini Tağım nasıl var? Hani bunlar. Alıp gitkenlerdi, eşek dedi da. Anan giyin kayta daha uçlar da alıp barganlayın. Olurdan gel, tekşerip, buna kağızdı vergen, o şu yüyü veririz. Ondan İyun voqeasida jabrlanganlarga uy berish uchun davlat komissiyasi ularning hujjatlarini tekshirib, yong'inga qarshi xizmatidan va favqulodda holatlar ministrligining ma'lumotnomasi asosida ro'yxatga olgan. Bubnisa Qazaqbayevaning uyi yongan vaqtda o'zi bo'lmaganligi bois, yong'inga qarshi xizmatiga ma'lumot berilmagan. O shahar uy joy departamenti bu jabrlanuvchining hujjatlari to'g'ri kelmaganligi sabab kvartira berilmay qolgan deydi. Hozirgi kunda iyun voqeasining da bo'lib o'tgan to'polonda uylari talqalangan bo'lgan jarandari to'liq bilan qamsiz bo'lib o'tdi.
bu lejenin ошол өкмөттүн кабыл алган топтомдо каралган документтердин топтому убагында чогултулган эмес, бүгүнкү күндө маселе кайрадан каралууга жатпайт деп эсептейбиз. Эслатып өтсөк, 2010-жылда жабырланган 600 ойлага давлат дирекциясы курган үйлөр тапшырылган. Барчасы болуп 700дан артык фукаро жабырланганы хакта шикаят кылган. Ранай Назарова, Адина Досунбетова, Заир Абдукеримов, Интимак. Ош халкара аэропортудан 5 миллион доллардан ашык пулну каракчылык жолу менен алып кеткендер. Бишкек шаарында колго түшкөн туурусунда күч органдары хабар кылды. Улар канча киши экени, кандай жол менен ушуланганы туурусундагы маалымат толук айтылмады. Ички иштер министрлигинин уюшкан жиноятчылыкка каршы күрөш боюнча Ош худуд бул туурда маалыматты кийинки хафтада беришин такитлады. Эслатып өтсөк, өткөн жылдын 27 декабрында ноомалы номалум шахслар аэропорттун VIP залдан бир кишини 5 сумкасы менен бирге алып кеткен. Огурланган кишинин колдогу халталарда 5 million 679 000 dollar bo'lgani tergovda ma'lum bo'lgan. Keyin mablag'ning miqdori 10 million dollardan oshiq ekan aytilgan. Rossiya bilan Qozog'istonda Qirg'izistonning fuqarolarini yaroqlilik muddati ko'rsatilmagan haydovchilik guvohnomasi uchun jarimaga tortmoqda. Bu haqda yuk tashuvchilar assotsiatsiyasining rahbari Nurbek Tursunbayev bildirdi. Uning ta'kidlashicha, xalqaro haydovchilik guvohnomada hujjatning berilgan kuni yozilib, biroq uning yaroqlilik muddati ko'rsatilmagan. Shu sababli Rossiyada bizning haydovchilar 15 ming rubl jarima to'lamoqda, dedi Tursunbayev. Davlat ro'yxatga olish xizmati bu kabi holatga duch kelganlar ro'yxatga olish departamentiga murojaat qilib, haydovchilik guvohnomasini yakuniy muddatini yozdirib olsa bo'ladi. Xalqaro shartnomaga ko'ra hujjatning yaroqlilik muddati 3 yil.